Yo, qandaysizlar, do'stlar? Shunisi yaxshimisiz? Do'stlar, bizga yana bir missiya berildi. Bitta qishloqni egallab turib, u yerni kattakon qasr qilish. Bu yo'l to'g'rimi? Hammasini o'ldiramiz shunday qilib. Так, yo'qsa biz qani boshladik. Итак, men qandaydir joydaman. Xo'sh, bu ikkita bashalar kim bo'ldi? Hello. Xo'sh, bolajonim, sen katta qiz bo'lib qolding. Endi senga men topshirishim bo'ladi. Faqat hozir emasda, ancha ishlari bor. Iya, nimaga? Aynan nima uchun? Men xafa bo'lyapman-ku. Qo'rqma, qizalog'im, sen yaqinda qirolicha bo'lasan. O, bu bachacha, bu hali qirolicha bo'ladi. Bu sassiq. Так, yo'qsa bu yerni hammasini ko'rib chiqamiz. O, yasha. Так, u yaxshi jonim. Qo'ydi. Ya sen menga qo'l ko'tarasan, dunyo egasi. Kel, bashara bolam. Tutinglar. Yo'qol, nimgalar. Так, tez qochamiz, qochamiz. U iflos, u orqamdan qolmayapti, bet. Askarlar, mana hujumga! Ha, hujumingga sanlarni. Tez bu yerdan ketish kerak. Ketamiz, ketamiz. Bu yerda qanday narsa yangilanishi kelyapti menga. Unda what the heck? Bu qanday? We were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger, and I feel so loved. Keldi. Tez qochamiz, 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 qochamiz. Yaramas boshimni Так, mana bu yerga kira olamiz. Xo'sh, tez qayerga qochsam bo'ladi, qayerga qochsam bo'ladi? Ya, kalla ishlab qoldi. Emas, bitta go'sha. Так, go'shingga ana tayyor. Так, kelar. What the? I am the one, the way your son don't need a gun to get. Происходит, защитник противника прорвался. Да нахуй! Как он его выстегнул? Ох, брат, ну. Xo'sh, do'stlar, men u yerdan juda ham tezlik bilan qochib ketdim. Juda ham speedmandan o'zim. Yeah. Va men mana bu yerga yetib keldim. Bu yerda bizga komandir kerak bo'ldi. Bu yerdan qo'shin olamiz. Faqat komandir o'zlari qanday? What? Mana komandir o'zi. Salom, komandir, yaxshimisiz? Men sizni oldingizga bir ish bilan kelgan edim. Yordam berasiz? Xo'sh, nima ish bilan? Menga bir katta qishloqni egallashga yordam berishingizni so'rardim. Iltimos. Nimalar deyapsan? Hozir kallangga otib o'ltiraman. Yo'q, unday qilmang. Men siz bilan uyni bo'lishaman, janob. Yarmini. Yo'q, menga hammasi kerak. A, xo'p, yo'qsam yordam berasizmi axir? Mayli. Итак, yaxshi, Faqat bir yaxshi. shartim bor. Qanday shart? Hammasini menga berasan. Ha, xo'p. Yerda men boshliq boraman. Ha, xo'p. Ana, endi sani biladi. Итак, yo'qsa mayli. Qachon hujum qilamiz? Любой fight. Unda hozir bo'ladimi? Albatta, men hozir sichib kelay. Xo'p, yaxshi, yaxshi. Yo'q, onangni. Итак, xullas yetib keldik. Ну да. Так, komandir, Итак. Да, komandir, unda boshlaymizmi? Albatta, askarlar ham shay. Yaxshi, yaxshi. Unda tez men hozir bir joyni Va'da ko'rib qilganimni kelaman. berasan. Ha, albatta, va'da qilgan hammasini beraman. Так, man sanga iflos keldilar. Да, askarlar bosamiz, bosamiz. Ketdik, ketdik. Да, tez, tez, tez. Да. Mana kellar ham iflosi sostav bo'lgan. U bila boboy siz nima qilyapsiz? O'rtamni o'ldiray. Xo'sh, u yerda yaxshi o'tirishapti. U quriluncha bu yoqqa kel yetimcha. Ha. U bila, o'la joyga o'sha hozir o'sha. Ana bu yoqqa kel, bolacha, sen meni o'ldirayin. Ha, onangni ko'rib. Iflos qo'la seni otang ye, qo'yit qiyin. Ye, onang kichkina yaqinda jalab. U drabachga dara, нахуй dara. Ket, ket, ketdi. Yordam. Tez, tez. Raketalarni qo'shib, ol, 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 ol. Xona buzib kiring. Nu, hamma yerni yoqib yuboraman, yoqib ko'ptenga olib qo'yib, zinanga tolib qo'yib yeman qo'yib. Так, hammani yoqib chiqamiz. Nu, mana bu yerdan yoqamiz, hamma yerni yoqib, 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 yoqib tashlaymiz. Mana shunday. Да, нахуй. Mana Yo'qma. Mana jallab сука lar bilan. Tez uchamiz, ketamiz, olovni olamiz. Nu, bu qanday joy bo'ldi? Bular kim bo'ldi? Yo'q bular. Pastdan beri Ha, bo'ldi, men bu tushundim. Bular ko'mirchilik ekanda, ko'mirchilik sizlarni qiynab o'ldiraman, qarab turinglar. Bu sizlarga eng yaxshi usul bo'ladi. Ma, yon, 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 блядь. Ha, yonmaysizlarmi? Да, yonmas ekansiz, mana xuddi basharangga. Так. Mana bu yerdan olovda yoqqan yaxshi, haqiqiy olov, mana bunaqa olov ko'kagachimda hammani yondirib yuboraman. De. Mana xu. Hozir man bilan man emaillanting. Yo do'stlar, shu yerda videoni bir qismi olmay qolibdi. Shuning uchun uzr so'rayman. Bilganimdan keyin videoni qaytadan yoqdim. Va endi shu yo'q joylarga uzr so'rayman. Video xolis qo'y. Obuna bo'ling. Like bosing. Yaxshi, ket. Mana yalla. Bitta tepadagilarni ham yo'q qilaman. Mana tez to'g'rimi shunaqa do'stlar, ish ketgan. Shuning uchun tashladik. Bitta do'stlar, video davomini qilamiz. Kanalga like bosinglar. Qani yo'qsam tez yo'lyapman, блядь. Ha, onangni.